Suyunchida to'ylar muborak aksiyasi davom etadi. Ushbu aksiya doirasida eng arzon narxda qanday Xitoy mebellarini xarid qilsa bo'ladi? Bugun shu videoda shuni ko'rib chiqamiz. O'tgan galgi videomizdagi o'zi ishadigan Xitoy matraslarimiz esingizdami? Bu o'shani tayyor karavot holati. Buni avvalgi narxi 7 million 193 ming so'm bo'lgan bo'lsa, hozirgi kunda eng arzon narxda 5 million 395 ming so'mga xarid qilsangiz bo'ladi. Mana bu tabiiy yog'ochdan ishlangan 6 kishilik Xitoy stol stul mebelimiz, ko'rishingiz mumkin, yig'ilib to'rtburchak holatga keladi. Buni avvalgi narxi 6 million 843 ming so'm bo'lgan bo'lsa, bugungi kunda eng arzon narxda 5 million 132 ming so'mdan xarid qilsangiz bo'ladi. Eng arzon narxlarda Xitoy mebellarini xarid qilishga shoshilib qoling. Sizni Suyunchi savdo markazlarida kutib qolamiz.